Shuningdek, bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasining majlisi bo'lib o'tdi. Quyi palata deputatlari mamlakatimiz xalq xo'jaligining turli yo'nalishiga daxldor bo'lgan ko'plab qonun loyihalarini ko'rib chiqdilar. Navbatdagi majlis muhokamasidagi ilk hujjat İzmir shartnomasini ratifikatsiya qilish haqidagi qonun loyihasi. U birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Ushbu hujjat kelgusida nima berishi mumkin? Birinchidan, ya'ni O'zbekistonni janubiy davlatlar bilan tranzit chegaralarini va logistika sohasini rivojlanishiga asos bo'lishi mumkin. Yana shuningdek, turizm sohasini salohiyatini oshiradi va shuningdek, savdo-iqtisodiy hamkorlikni rivojlantiradi. Energetika sohasida energiya magistral yo'llarini qurishiga yana bir imkoniyat, innovatsion texnologiyali loyihalarni amalga oshirishda xizmat qiladigan hujjat hisoblanadi. Deputatlarning aytishicha, mazkur shartnomaning ratifikatsiya qilinishi O'zbekistonning savdo-iqtisodiy, transport, iqtisodiy, kommunikatsiya, tranzit, logistika, turizm, madaniy-gumanitar va ilmiy-texnikaviy hamkorlikni yo'lga qo'yishga zamin yaratadi. Xalq vakillari e'tiboridagi navbatdagi hujjat, yer qari to'g'risidagi qonun loyihasi esa ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi. Qayd etish lozimki, ushbu hujjat Davlat geologiya qo'mitasi tomonidan foydali qazilmalarni geologik o'rganish va qazib olish, ularni muhofaza etish munosabatlarini tartibga soladi. Loyiha yer osti boyliklardan foydalanish sohasidagi maxsus vakolatli davlat organlari ro'yxati va ularni vakolat doirasida aniq belgilab, yer qaruv uchastkalarini davlat fondiga yangi zaxira fondi tushunchasi kiritilmoqda. Aytildiki, qonun qabul qilinsa, yer qaridan foydalanish tizimidagi huquqiy munosabatlarni tartibga soladi. Ziddiyatli holatlarning to'liqli huquqiy yechimini belgilab beradi. Navbatdagi hujjat sog'lom raqobat bilan bog'liq. Bu raqobat to'g'risidagi qonun loyihasi edi. Qonun loyihasi 9 bob hamda 52 moddadan iborat bo'lib, mazkur hujjat bilan raqobat to'g'risidagi hamda tabiiy monopoliyalar to'g'risidagi qonunlar birlashtiriladi. Ikkita qonunni qo'shishdan maqsad tabiiy monopoliya subyektlari ham o'z bozor ulushiga ko'ra 100% bo'lganligi sababli ustun mavqega ega bo'lgan korxonalar bilan bir xil talablar belgilanmoqda. Ya'ni ularga qo'yilgan talablar unifikatsiyalashtirilmoqda. Tabiiy monopoliyaga bo'lgan xususiyatlari alohida normalar bilan belgilanmoqda. Bundan tashqari yangi normalar berilib, tadbirkorlar uchun yengilliklar yaratilgan. Shuningdek, majlisda davlat veterinariya nazorati hamda veterinariya sohasida ta'lim tizimi takomillashtirilishi munosabati bilan veterinariya to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgarishlar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda deputatlar e'tiboriga havola etildi. Xo'sh, unda qanday masalalarga yechim topilgan? Unga ko'ra Samarqand meditsina instituti o'z navbatida yangi loyihaga asosan Samarqand meditsina instituti chorvachilik biotexnologiyalar universiteti nomi bilan almashdi va shuni aytib o'tishimiz kerakki, o'z o'rnida ushbu universitetda tashkil etilishi o'z navbatida sohadagi kadrlar salohiyatini oshirishga va oliy ma'lumotli kadrlarni ko'paytirishga hamda shu sohadagi universitetni o'sha biolaboratoriyalar bilan ta'minlashga, o'quv laboratoriyalari bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Shuningdek, yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasining faoliyati yanada takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ikkinchi o'qishda modda-modda ko'rib chiqildi.